Yana kirib qo'lini siqasizlar, barakasiga sunnatiga yana o'tib beramiz. Ha, o'tib beramiz aka. Baribir aytganimiz bo'lmaydi. Endi qarang. O'tib beramiz aka. Aka, bunday qilaveramiz mana. Misol uchun uka, mana shu 80 ta qo'zing bor ekan. Men sendan 10 ta pasini qoldiraman. 10 ta pas qolsa 70 tasini berasan. Desa, beraveraman optim narxda 10 ta pasini qoldirishaveradi. Ha. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hamda YouTube foydalanuvchilar. Va yakat tuskan nashatga obunachilar. Mana bugun Dostonbekni qo'rasizlarmiz, hurmatli obunachilar. Qo'zilarda haqiqiy tozalari keldi. Mana shu joyiga bittadan like turib qo'yasizlar. Biz video roligimizni boshladik, hurmatli obunachilar. Haqiqiy ishqvozlariga bir partiya mana yungi olinmagan variantdagi qo'zilarimiz. Dostonbek, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, charchamayapsizmi? Sizlaringiz yaxshimi? Jasurbek aka, bugun obunachilarga boshqacha bo'ladi bugun qo'zilar. Zo'r kelgan qo'zini. Arashanlar. Rozi bo'lsin. Ana. Arashan degani aloqaga chiqaveradi aka. Voh. Nomeradinlar aka. Nomeradin, sariq, kashtan, qora. Faqat sariqni ayirib ber deganga, sariqni ayirib beraveramiz, kashtan deganga, kashtan, hammasini bir joyga deganga, vabshe odam ishonmaydigan darajada arzon qilib beraman aka, xudo xolasa. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, qo'zilarni ko'ringlar mana. Barabaradan sifatlari a'lo. Eng qizig'i yedi ishchisi yaxshi, yana bir hafta sinovi bor. Bir hafta garantiya, o'ylanishmasin aka, muammosi yo'q, bir hafta garantiya. Bular soni nechta, Dostonbek? Soni 80 ta aka. 80. Soni 80 ta, ikkita urg'ochisi bor. 2 dona urg'ochisi ham bor. Ya'ni erkak urg'ochi deganga urg'ochisini ajratib beraveramiz. Qani? O, polvon ekan. Vabshe, ha? Ajoyib. Bular necha oylik? Bular kelgan aka, Dostonbek. Bular 6 oylik plus minus atrofida aka. 6 oylik plus minus atrofida. Atrofida qo'zlar. Mana qo'zlarni ko'ring, Jazurbek aka. Polvon qo'zlar. O. Qo'zining zo'ri. Polvonni sifatini ko'ring. Ajoyib. Bular xudo xolasa qachon keldi, Dostonbek? Bular kecha keldi aka. Mana qo'zlarni ko'ring. Orqalarining sifatini. Go'zal. Hammasi bir-biridan zo'r mana. Polvonlardan olaman. Qo'zlar zo'r, Jasur aka, qo'zlar zo'r. Bu tomonga haydanglar, nima? Ahmadjon. 80 bosh, necha oylik biz bular, Dostonbek? 6 oylik plus minus aka. 6 oylik plus minus, shuni atrofda. Bo'ylari xudo xolasa 70, 75 gacha. Ha, shunaqa. Aloqa chiqarasiz. Endi bitta ikkita kichkinasi ham bo'lishi mumkin. 70 dan pasi ham bo'lishi mumkin bitta ikkita aka. 70 plus minus. 75 gacha olishaveradi. Kichkinasini endi puli ham yengil bo'ladi. Ha, puli ham yengil bo'ladi, Jasur aka. Eng qizig'i qo'ylar aslida birdek qo'zi hammasi. Sifati zo'r lekin, to'g'ri? Sifati zo'r. Mana shular kuzgacha xudo xolasa bemalol talada aylantirib, ertamdan kechqurun yarim siqim, yarim piyola, yarim piyoladan makkani yemidan yo bug'doy yoki arpa berib turiladigan bo'lsa xudo xolasa shum o'zgaradigan xonasi keladi. Kuzga borib bitta yemlaysizlar mana, mana unaqa velikanlaridan bo'ladigan bo'lsa, ha, Dostonbek? Xudo xolasa aka. Oyoq qo'li baqvoz. Oh, mana sariq ishqvozlar aka. Qizg'ishida ekan-a bu qizlar. Yana o'tib ketdi. Kallani ham turib, kallasi ham juda chiroyli. Bu tomonga olib chiqib qo'yinglar. Dostonbek, qo'ylaringiz yomon bas uka. Endi buni narxini ayting uka. Optimga necha puldan deysiz? Aka, narxini yengil qilib beraman, xudo xolasa eldan arzon qilib beraman, Jasurbek aka. Yashing. Avvalambor mana shu gapingizni o'ziga ham kattakon rahmat. Mana qo'zlarni ko'ring, mana qo'zlarni. Mana qo'zini ko'ring. Ajoyib. Kashtan. Yomoni yo'q, bari kelishgan, orqavosh chiroyli qo'zlar aka. Xudo xolasa buni olgan odam baraka topadi. Yomon qo'zi yo'q ichida. Endi baraka topadigan qilib optimga, bilasiz, mana siz bilan tortishmaymiz, boshqa qilmaymiz. Bitta nuqtasini aytasiz. Erkakcha savdo qiling, bugun ham bitta bomba qilib narxini ayting uka. Aka, narxini biz eldan baland aytmaymiz aka. 22 23 emas, 21 dan berishaversin. 21 dan zo'r narx. Kami bor. 21 dan yaxshi o'zi. Hammasini olganga xayri bor. Xayri bor, hammasini olganga xayri bor. O'zlarni men bitta ko'rsatdi. Qarang. Endi Dostonbek har doim misol ana qilinyapti, yomon narx qo'ymayapsiz. Bu safar yana ham tubdan bitta o'zgarish qilib berasiz uka. Nima gading? Ha. Bugun bitta sensatsiya rekord qo'ying uka. Bo'ldi, bo'ldi aka. So'rayman, yo'q demas. Yo'q demaymiz aka. 100 ming so'mdan o'tib beradi. 2 million. 50 ming so'mdan o'tib beraman, 2 million 50 ming. Hammasini olasan bir joyga. 2 milliondan xo'p doring, 50 ming misol, hozir soni 80 tami? 80 ta. 1 million pul hozir sizga ham ishni bo'lmay qoldi. Yo'q, qaydan aka. Jasur aka, o'zi bilasiz, biz haligi shu taqilgan joyini aytaman. O'shanda mayli taqilgandan 50 mingdan kam berishsin, telefon qilsa men qo'yganini yana o'tib beraveraman. Qarang, xo'p deyinda Dostonbek. 2 dan optimga aytaylik. Qarang. 2 milliondan optimga berasiz. Yana kelishsa xayriga hammasini oladigan bo'lsa yana o'tib berasiz. Yo'q, yo'q. Bering. Xursandchilik bilan bering uka. Endi qaytib so'ramayman bo'lmasa uka.
Ko'p so'ramayapman, 50 ming so'm. Bo'ldi, Jasir aka, 2 million so'mdan bir joyga hammasini olasiz. Hammasini olganingiz. Baraka topasiz, ha. Hurmatli obunachilar, endi aka, 2 milliondan arzon, 2 milliondan mana shu qo'z arzon. Distitildan arzon. Arzon, agar men o'zim uyimda boqqanda shu qo'zni 2 milliondan olib boqib ko'rardim, aka. To'g'risi gapda. Arzon qo'zi. Olib sotar, misol olib keladi, cho'ponlardan olib kelib sotadi. Shunday gapda. Endi bizniki tirichilik aka hozir. Lekin narxi haqiqatda go'zal bo'ldi. Tavsiya qilamiz, akalar, mana 2 million so'mdan optimga yana kirib, qo'lini siqasilar, barakasiga, sunnatiga yana o'tib beramiz. Ha, o'tib beramiz, aka. Baribir aytganimiz bo'lmaydi. Endi qarang. O'tib beramiz, aka. Tanlab olish plus minuslari, aka. 50 ming, 100 ming. 50 ming, 100 ming. Aha. Aka, bunday qilaveramiz mana. Misol uchun aka, mana shu 80 ta qo'zing bor ekan. Men sendan 10 ta pasini qoldiraman. 10 ta pas qolsa 70 tasini berasan. Desa beraveraman optim narxida 10 ta pasini qoldirishaveradi. Ha. 2 millionni o'tib beraveraman, aka, mayli. Xayrini qilib beraman. Yana 10 dona mashinaning ichidan eng kichkinasi. Kichkinasi menga qolaversin, mayli. O'sha ham optim narxida ketdi. Ketdi. Alloh razı olsun. Baraka topsin. Haqiqiy yorvordi mana Dostonbek optimchi. Hurmatli obunachilar, qo'zlar qaranglar mana. Yaqindan olganim yo'q mana. Xudo xolasa. Sarig'ini deganlarga aka, sarig'ini terib beraveramiz. 25 talar sarig' qo'zi bor, aka. 25 ta. Sarig'ni ishqibozlari. Ajoyib. Ko'ring. Vop, shum kuchligidan. Avvon qo'ziga o'xshaydi. Ha. Hurmatli obunachilar, aloqachi ko'rasizlar. Bitta oladigan ham, hammasini oladigan ham aloqachi ko'rasizlar. Hozir yana ichkarida bor. Hurmatli obunachilar, ularni yunga olingan. Videosini tashlab beringlar desalaringiz, tashlab berishadi. Tashlab beraveraman. Sifati mana shu bilan bir xil. Bir xil. Bundan kuchli ularni. Bir partiya kelgan shular bilan. Ha, ha, bir partiya, aka. Bitta cho'ponni qo'y. Aka, bizda hozir bir 200 ga yaqin qo'zi bor. Telefon qilishaversin. Xohlagan sortda, xohlagan razmerdagi qo'zi bor. Telefon qilgan odamni ishi bitadi. Qo'zi olaman deb telefon qilgan. Kelgan aka, bitta narsani biz aytmayapmiz. Optimga gaplashavermaylik. Bitta, ikkita, uchta oladigan odam telefon qilaversin, ishi bitadi, aka. Biz faqat optim sotadigan joyimiz yo'q. Tanlashlaringa qarab turib chiqarib berishadi. Ha, bitta ikkita oladigan odam ham telefon qilaveradi. Endi hozir mana misol eng delovlarini tanlab olaman desa, 300 ta oladigan odam 100 ming so'm. Shunaqa, 100 ming so'mlari beri, ha. Dastlabkilari bor. Srednisidan chiqarib bering, optim narxida desa 2 milliondan o'sha narxda ketaveradi. Ha, beraveramiz, mayli, aka. Mana shu videosini tashlashadi, kraskasini sepib, o'sha qo'ylar xonadonlaringizga kirib boradi. Hali mana shuncha paytdan bersa, misol Dostonbek bilan video qilayotgan bo'lsak, birorta ustidan jalba tushgan yo'q. Alloh rozi bo'lsin. Odamlarning ko'nglini oling, ishini yurgizing. Ha. Aka, o'sha bizdan olganlar baraka topsa, endi bizdan baraka topamiz-da, birovni o'rintirsak, biz topgan pulimiz durust foydasi yo'q, foydasi yo'q topgan pulimiz. Ming chirangan bilan baribir bebaraka bo'lib ketadi. To'ppa to'g'ri aka. Eng qizig'i, olayotgan har bitta obunachimizni o'sha yuragiga qarab, muomalasiga qarab chiroyli qilib narxlarini yorib berishyapti. Aloqaga chiqinglar, ishni bitiringlar. Shoshilinglar. Qo'zlarga gap yo'qlaringlar. Hammaga omad.